Shahrisabz tuman sobiq hokimining uyiga 11-iyun kuni ta'ziyaga borgan ozodlik manbasiga ko'ra, O'ktam Xidirovning janozasi 9-iyun kuni bo'lib o'tgan. Ha, fotkinangi bor edi-da. Qoldik-da, keyin eshitib qoldik. U odamni yaxshi taniyman. Bizga hokim bo'lgan edi. Kitob tumanining hokim bo'lgan edi. U odamni juda yaxshi taniyman. U bilan u odam bilan ko'p muloqotga bo'lganmiz. Birga ishlaganmiz. Endi shunaqa holat bo'lib qoldi-da. Endi davlinasiz qanday ishdi? Davlinasiz qanday ishdi? Bir davlinasiz qanday yoqimda bir boshqa gap bo'lganmi unisini bilmayman. Juda yaxshi sport formasiga ega u kishi. Yaxshi tennis o'ynardi u odam. Zo'r tennis o'ynardi. Sportdan shug'ullantiradi-da. Deydi ozodlik manbasi. Qashqadaryoliklarning ozodlikka bildirishicha, Shahrisabz tuman sobiq hokimining hibsda vafot etgani haqidagi xabar butun viloyat bo'ylab tarqalgan. Ozodlik bog'langan boshqa shahrisabzliklar ham sobiq hokim o'limi haqida eshitganliklarini aytdilar. Ayni paytda Shahrisabz tuman hokimligining o'zini yangi hokim yordamchisi deb tanishtirgan rasmiy O'ktam Xidirovning vafot etganligi haqidagi xabarni butkul rad etdi. To'g'ri bu bozordagi gap, lekin haqiqatdan bunday emas. Bo'lgan yo'q ham bunday narsa. Yo'q, bu noto'g'ri gap. Aniq ham bu. Aniq. Aniq, bu bozordagi gap, bu gaplar hammasi. Kredaki dushmanlar chiqargan gap. Kreditsiya qilgan yo'q, soppa-soq. Hozir qayerda u kishi? O'sha hozir bolnitsalarda. Qarshida. Qarshi mazasi yo'qmi? Ha, bitta haligi nima deydi, shuni allergiyali bilan osmonlar bor-da. Dedi Shahrisabz tumani hokimi yordamchisi. Ayrim kuzatuvchilar bunday raddiyani prezident Islom Karimovning Qashqadaryoga kutilayotgan safari arafasida hokimlikka shaxsan prezidentning o'zi qo'ygan Xidirov o'limini yashirish urinishi sifatida baholamoqdalar. Shahrisabz tumaniga 8 yil hokimlik qilgan O'ktam Xidirov joriy yilning 2-iyun kuni Qashqadaryo viloyati Shahrisabz tumani xalq deputatlari kengashining navbatdan tashqari sessiyasida pensiyaga kuzatilgan edi. Bu haqda ozodlikka xabar qilgan Shahrisabz rasmiy idoralaridan biridagi ishonchli manbaga ko'ra, sessiya tugagach O'ktam Xidirov iqtisodiy jinoyatlar va korrupsiyada ayblanib, Qashqadaryo viloyat prokuraturasi xodimlari tomonidan hibsga olingan edi. O'ktam Xidirovning o'limiga qadar Qashqadaryo viloyati prokuraturasi tergov izolyatorida ushlab turilgani aytiladi.